Қамбаға келесіз, сәлем достар, сіздің қардан бүгінгі яғни қазіргі видеомызда сізге нақып тоқтан қайта кішкене ген үй құрушы орге тамам. Бүгінгі видеомыз мәні мән бұл үй қақы дейді, кім көрген солайды болсын. Достар, видео басылған жаңа алдың бітті кәпе тұп орнақшан тұқтайлы алдың дейін қуалы. Хоп, достар. Video boshlanishini oldim bitta gap aytib o'tmoqchiman. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki 200 taga qarab harakat qilyapmiz. Hozir obunachimiz 113 ta. Bir paytlar shu 100 tani ham orzu qilardim. Xudoga shukr erishdim. Endi navbat 200 taga do'stlar. Agar o'zingizlar obuna bo'lgan bo'lsangiz, qachon bir o'rtog'ingizga yetib ko'ringlar. Balki oyoqib qolarman-da, ular menga obuna qilib bo'lishar. O'shaning uchun endi harakat 200 taga obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Ko'rayotganlar obunasiz. Obuna bo'lganlar like bosib o'tasizlar degan umiddaman. O'shaning uchun biz boshlaymiz. Buning uchun bizga tosh kerak bo'ladi. Birinchi uchirda. Hop, namki 1 2 3 qilib qo'yib, yana bitta butacha yana shuni qo'yib, mamtga anaqa qilasizlar. Keyin bunga anaqa eshik qo'yasizlar, dubdan eshik qo'yasizlar. Hop. Yo'q. Otdan qo'ymaydim. Mana, yo'q, mana. Hopa, mana. Keyin dubovoy doskani o'zini olasizlar mana. Ey, 3 ta qo'yasizlar. 1 2 3. Toshi bitta ko'p. A bu yoqqa 4 ta bitta bor, 2 3 4. Endi buni 3 ta blok qilib ko'taramiz. 1 2 3. A 4 ta ekan. Nazar 4 ta ekan. 4 ta. Ham yog'ini ham yer qilam, tosh qilib qo'yamiz. Nimayim keyin butta polni devor qilib yopamiz. Butta devor qilib yopgandan keyin mana qolamiz xuddi shu blokni yarim taligini, ya'ni mana bu plita iz kamni, voy plita iz kamnini olamizda mana qilamiz и полностью yopib chiqamiz ana anaqa qilib. Mana. Xuddi mana shunaqa qilib yopasizlar tegini, tepasini. Keyin nima kerak bo'ladi bizga? Mana bu nima deydi? Serostiklanna panel. Voy, mana salimda qo'yib qo'y. Xo'p, qo'ygandan keyin mana qilib hightechni qilib nima deydi? Hightech simon qilib qo'yishni boshlaysizlar oynalarni, stiklarni, panellarni. Xo'p, bunda keyin mana bu to'rab chiqamiz. Endi listva olamiz. Любой o'zingizga yoqadigan listvadan, masalan, listva chovnova duba. Mana shuni olamizda. Ana qilib qo'yamiz. Endi nima? Fonar, просто фонар olib top botga qo'yamiz. Opa, uyimiz tashqarisi kerak. Tayyor. Bular уже bizga kerak emas, lekin fonar kerak. Xo'p. Uyga chek kiramiz endi. Uyga kiramiz. Xo'p, ham bittan bitta blokni buzasizlar. Ikki ketdi. 1 2 3. Nima qancha yetar? Keyin nima qilamiz? Keyin yana tosh olamiz, tosh kerak ekan. Ham bitta devorlarni polnichi toshli qilasizlar.
Полностью каменный девор лакиянный кен, хоз тушамас. И хсопли силана. Битта бор. Утомонги харап. Икки. Уч. Учте, ботки ките. Оп, амбатты. Нахуй, блядь. Оп, вот такие-то были. Аз, амалап, анакасын топамыз, решениясын. Опа-па. Деворланы кылып чыкамыз, амна кылып. Ой. Ана. Хоп. Хоп, кой чыктык. Балалыгын аярын. Ботты тоғырладык. Мана ситтен уақса болар экен. Кан. Мана дур решениясын топуш керек. Мали. Камин кып койбурамыз. Битте блок. Кыстым эмес. Хоп. Энди бу хонамызды таамирлашга өтөмүз. Биринчи учурда Minecraft любой уй үчүн эмне болуш керек? Конечно, верстак. Верстакка без ачыш үчүн муну алабыз и мамында любой дарак алабыз. Верстакка коябыз. Үстүгө мында антып басы горшок, мыякка аны. Опа, ана. Doğrulamamız o. Gene taşı alış gibi. Hop. Ayı o dur olarak olsun. Nümeyge o tane kalanız o. Kendime. Şimdi doğru bu Minecraft olayken realistik çirni ro. Buluş için mamın olamız onu. Aşkurin cerevisinin duba. Аңлаймыз. Чүнки бутун деп бади, тек ан нарсалы үстүкмизге түшмаслыгы үчүн. Кейин калават алабыз. Үстүмүздө ким раңги деке. Хоп. Калават коямыз. Кейин бочко алабыз, как склад сыфатыда. Мында алабыз и нимадан печкадан. И люк, мама казна у нас. Люк из сосны. Сосны. Оп. Йок. Оп. Накамас. Йо, накамас, да. Ага. Машинда. И мам, там битта был коп дурак. Опа, вот ям камень кири. Оп. Вот ке. Йок, бранчан на кран. Люк коямас. Не оламас. Кем печка и сундук.
Hoppa, uyan tayyor. Endi bu xamir toshdanmi? Toshdan yasalgan xona. Endi barib oyoqni cho'pliroq zaq bo'lmasligi uchun dilama ola qolilu. Endi narvon olamiz. Endi sakrasa chiqadi. Agar sakrab o'tirish xohlamasanglar, gilam olib tashlash kerak bo'ladi. Buni endi o'zinglar hal qilasizlar. Luk olamiz. Oba. Tana qilib qo'ysa yaxshi bo'lardi. Mana do'stlar, u ham tayyor. Agar yoqqan bo'lsa like bosasizlar degan umiddaman. 200 video ko'rsatgandek 200 harakat. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, obuna qo'shilishni xohlagan bo'lardim. Sizlar bilan zero bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr do'stlar.